Keyingi navbatdagi Jentramiz 2020 yili, краска lari почти toza, mana shu kapotini ichiga пятно tushib qolgan, xolos. Kalta, удар nimasi yo'q. Поколение Holatlari. Поколение gazlari Propan gaz bilan ekan, propan, xudo ha. Oldi orqalari go'zal mana. Uslublar yechilmagan, sepilmagan, xudo Yo'q, xohlasa. yo'q, вообще unaqa narsasi Ha, ballonlari ham yangi holatda ekan, yumshoq Ballonlar ballon ekan. yangi, motor ходовой, коробка go'zal. Uchinchi pozitsiya. Uchinchi pozitsiya. 187 000 yurgan, xudo xohlasa. 87 000 yurgani mana. Qovun joylari toza. Xohlasa qovunlarni ko'ringan yaqqan ustasiga ko'rsatib olmaveradi. Любой документ chiqaveradi, xudo Bu xohlasa. Документ chiqadi. Eng qizig'i o'zimizda генеральный. Ha, genda Egasi qayerda ekan, eri qayerda ekan, xotini qayerda ekan, bo'lmaydi, xudo xohlasa. Propan gazda ekan, Propan mana gazlari do'stlar. ham xudo xohlasa. Поколение kattasidan ekan, bitta заправка qilsa esidan chiqib qolaveradigandan ekanda, xudo xohlasa. Xudo xohlasa bu mashinamizdan ген deganga ген, nomi desa nomiga, dokumentlarda muammo yo'q, xudo xohlasa. Buni 9,5 ming kami bor deyapmiz. Obunachilarimizga 9000ga beramiz. 9000 dollarga beramiz, xudo xohlasa. Bank barter yo'llarichi? 3,5 ming, 4000 puli bor odamga qolganini bankka chiqarib beraveramiz o'zi xohlasa agar. Xudo xohlasa. Barterlarimiz, Daewoo mashinalarimizga kelishli holatda barterlarimiz ham bor. Ha, bo'ldi. Telefon nomer. 94lik 053 07 17 nomerlarga telefon qilaveradi. 24 soat bo'lsa, 25 soat Ishlayveradi, xudo xohlasa. Bo'ldi.